17 yoshli kelinchakni xo'rlagan er qismati. 17 yoshga kirganimda uydagilarning qisvoti bilan turmushga chiqdim. Yangi kelinchakligimda erimga tinimsiz qo'ng'iroqlar bo'lar. Kech kelishuv xiyonatlarning chegarasi ko'rinmasdi. Qiynalgan oilaning qizi bo'lganim uchun ham ota uyimga qaytib borishga yuzim chidamadi. Dilim og'risa-da, ertayu kech erimga insof so'rab duo qilishdan nariga o'tolmasdim. Oxiri pichoq borib suyakka qadaldi. Uning bema'ni qiliqlari kundan-kun avj ola boshladi. Farzandli bo'lganimizdan so'ng hatto ajralishni talab qildi. Uyimga keta olmasligimni, ota-onamga ortiqcha yuk bo'lishdan qo'rqishimni aytdi. Xudoning zo'rini qilganlarim esimda. Qancha yig'lab, siqlamay, u meni itni quvganday quvdi. Hatto ota-onasining tana dashmonlariga ham e'tibor bermadi. Qo'limda gudagim bilan zo'r-zo'r yig'lagancha uyga qaytdim. Oradan 2 yil o'tib, o'zim kabi turmushdan og'zi kuygan, lekin insofli, halol insonga turmushga chiqdim. Mana shuncha vaqt o'tib, meni haydagan, ko'nglimga azor yetkazgan inson nochor ahvolga tushibdi. Ba'zan o'ylab qolaman. Ehtimol u meni xo'rlagani, dilimni og'ritgani uchun ham bugun nogiron bo'lib qolgandir. Kimsasiz, yolg'iz ekanini eshitib, bir tomondan unga rahmim keladi. Nachora, axir bu qismat.